Assalomu alaykum. JavaScript kodlari JavaScript darsini davom ettiramiz. Bugungi darsimizda sizlar bilan JavaScriptda demak JavaScriptda o'zgaruvchilar bilan tanishib chiqamiz. Bu o'zgaruvchilar biz hozir kundalik hayotimizda ishlatadigan ya'ni simvollar, harflar, sonlardan iborat. Ya'ni bu o'zgaruvchilar barcha dasturlash tillarida mavjud. Yani barcha dasturlash tillarida o'zgaruvchilar ishlatiladi. O'zgaruvchilar yordamida amallar bajariladi. Ya'ni misol uchun sonlarni qo'shish uchun o'zgaruvchilarni number tipidagi sonlar bilan ishlaymiz. Yozuvlarni chiqarish uchun ya'ni string tipidagi, simvol tipidagi amallarni bajaramiz. Mantiqiy amallarni, ifodalarni amalga oshirish uchun esa ya'ni boolean tipidagi o'zgaruvchilardan foydalanamiz. JavaScriptda bu ancha soddaroq tushuntirilgan, ya'ni 2ta 3ta tip bilan amalga oshirib ketish mumkin, unchalik qiyin emas. Asosan o'zgaruvchilar nima, o'zgaruvchilar qanaqa ishlatiladi, chuqurroq kirib borish darslarimiz bu Java darslarida hisoblanadi, chunki bu Javada o'zgaruvchilarga juda katta e'tibor qaratilgan. Javada juda nima deydi, noziroq ishlatilgan, uni ishlatishni bilishimiz kerak. JavaScript esa bu sal soddaroq, bu osonroq ishlatish, shuning uchun yengil tushuntirib ketaman. Xudo xohlasa amalga oshiramiz. Demak, JavaScriptda o'zgaruvchilarni e'lon qilishni 2ta xil usuli bor. Birinchisi bu var bilan amalga oshirishimiz mumkin va ikkinchisi let bilan amalga oshirishimiz mumkin. Demak, varda misol uchun mana bu 3 desek, var bilan letni farqini tushuntirib beraman. Demak, keyingi darslarimizda ikkisi ham o'zgaruvchini e'lon qilish usuli hisoblanadi. Demak, var deb turib 3 desam, masalan let deb 4 deyishim mumkin. Mana men 2ta a degan va b degan o'zgaruvchini e'lon qilib oldim. Demak, bunisini b deyman. Xo'sh, bular number tipidagi o'zgaruvchilar hisoblanadi. Number tipi degani bu sonlar bilan ishlaydi. Misol uchun bundoq qilib qo'ysam bu haqiqiy son bo'lib qoladi, mana bu esa butun son bo'lib qoladi. Keyingisi var misol uchun name, bu string tipidagi o'zgaruvchi hisoblanadi. Ya'ni bunda simvollar bilan ishlaymiz. Ya'ni harflar, sonlar bilan ishlaymiz, ya'ni uzun tekstlar bilan bemalol ishlashimiz mumkin. Bu bu narsa o'zgaruvchi hisoblanadi. Keyingisi var deb turib nima deymiz? Misol uchun true deymiz. Demak, bu mantiqiy, ya'ni mantiqiy amal hisoblanadi. Boolean tipi, ya'ni tip nomini yozib qo'ydim. Boolean tipidagi qiymatlarni qaytaradi, ya'ni bu shart tekshirish uchun ishlatiladi. Mana men demak o'zgaruvchilarni yozdim. Shu o'zgaruvchilarni demak chiqishini ko'rsam, mana ko'rib turganlaringizdek o'zgaruvchilar console logda e'lon qilib chiqardim. Mana menga qiymatlarni qaytardi. Keyin yana bitta mana asosiy dasturlash tillariga kirib boryapmiz. Bitta narsaga e'tibor qilinglar, har doim nomlash konsepsiyalariga amal qilinglar. Demak, nomlash konsepsiyalarida nomlarni chiroyli qo'ying, qilayotgan amali ochayotgan o'zgaruvchingizni bitta o'qiganda boshqa dasturchi u o'zgaruvchi nima vazifada kelayotganligini bittada aniqlab olsin. Misol uchun hech qachon 2 bilan boshlamang, misol son bilan boshlamang o'zgaruvchini, mana xato beradi. Misol uchun mana bu yerga bersangiz xato bermaydi, lekin bunaqa bermash yozishlikni maslahat bermayman. Demak, o'zgaruvchilar nomini harf va son ishlatishni unchalik maslahat bermayman. Konkretni o'zgaruvchining nomi u nima vazifaligini daligini bilish kerak. Mana bundoq qo'ysak xato beradi. Misol uchun son bilan boshlamaydi, demak simvollar bilan ham boshlamaydi. Shuning uchun mana nomlash konsepsiyalari mana shunaqa tipda bo'lishi kerak. Men hozir nomlash konsepsiyalarini to'g'ridan to'g'ri beraverdim, maqsadim shu o'zgaruvchilar bilan tanishtirish edi. Demak, o'zgaruvchilar bilan
bizdeki o'zgaruvchilar turi mana shu ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh. Endi demak shu turishida men o'zgaruvchilar bilan qo'shilib demak matematik amallar bilan ishlashni ham ko'rsatib ketdi. Var deb turib, misol uchun summa desam a plus b deb turib yozib ketishim mumkin. Ya'ni men a plus b deyapman. Ikkita sonni bir-biriga qo'shyapman. İkita sonunda kuş geldiğim için demek bu manga neticeni çıkarıp verirdi bana summa. Şimdi ben yani bitti o sum değil mi? A plus neyimdi? Şimdi bu konuştu kuramı. Demek ben ham sonda ham yani yazığını birbirine kuş yapma. Bunu o diğine bacarıp götürüyorum JavaScript'te. Başka dasturlaştırılara da yani backend'te o dediğin dasturlaştırılarımızda bu sal momo buladı. Yani doğrudan doğru koşup geçişimde sal bir, yani koşumça numadır ameller yok ki mesela için string'de int'e koşum için yani number'e koşum için funksiyonel akılıp onu number tipi götkizip koşum gerek yok ki string'de number de string'e qo'shishim uchun yana qo'shimcha nimadirlar yozishimiz kerak, to'g'ri kelishi mumkin. JavaScript'da bunday emas, osongina qo'shib ketilishi mumkin. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana demak. Xo'sh. Mana summani yozmayapman. Mana summani qo'shib qo'yaman. Tepadagi summani. Mana ko'rib turganlaringdek, men 3 milyon 4 da qo'shganimda 3 7 3 degan qiymat chiqdi. Va 3 milyon name'ni mana A bilan name'ni qo'shdim, 3 gayrat jon degan yozuv chiqib keldi. Demak, ikkita mana bu stringga sonni qo'shayotganligimiz uchun, mana bu yozuvli stringga yozuvni qo'shganimiz uchun bizga buni ham string deb o'g'irib, ya'ni ikkita stringni yig'indisi qilib chiqarib beryapti. Ya'ni ikkita stringni bu yozuv hisoblanadi. Xo'sh, ayirish ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni ayirish amallari, ya'ni matematik amallar, misol uchun bundoq. Demak, men buni demak, bu ko'paytma, boshqa harflarni qo'yaman, ayirma. Ayirma. Bunisi ko'paytma k deb qo'yaman. Keyingisi esa bo'lishmi? Bo'lish deb qo'ydim. Ya'ni men to'liq yozmadim. Prosto vaqt ketmasligi uchun o'zgaruvchilar nomini qisqartirib yozdim. Maqsadim vaqt ketmasin, tezroq tushuntiray. Demak, ayirmani chiqaraman. Keyin ko'paytma. Ko'paytma bo'luv. Mana men barcha matematik amallarni bajardim. Mana matematik amallarni bajargandim. Qanaqa natija chiqyapti? Mana ko'rib turibsizlar, mana shu natijalarni bizga taqdim etyapti. Demak, matematik amallarni bajarish xuddi shu tartibda bo'ladi. Demak, bu yerda yig'indi, mana bu ayirish belgisi, bunisi ko'paytirib, bunisi bo'lu belgilarini amalga oshirib beradi. Demak, matematik amallar, demak, matematik number tipidagi sonlarni amalga oshiramiz. Bu ham kerak bo'ladi. Demak, biz bugungi demak, o'zgaruvchilarga bag'ishlangan darsimiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.